Shou biznes olamidan yana bir xabar. Taniqli aktrisa Gulruh Pirnazarova umra safarida. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek va jahon shou biznes olamidagi eng tezkor va qaynoq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklar ostiga bor yo'g'i bir donadan layk hamda подписаться tugmachalarini bosib qoldirishni yodingizdan chiqarmang. Taniqli aktrisa Gulruh Pirnazarova umra safarida ekanligi haqida ijtimoiy tarmoqlarda turli xil video lavhalar tarqaldi va tomoshabinlarning ko'plab fikr mulohaza yuritishlariga sabab bo'ldi. O'zbek va jahon shou biznes olamidagi eng tezkor va qaynoq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklar ostiga bor yo'g'i bir donadan layk hamda подписаться tugmachalarini bosib qoldirishni unutmang.